2022-yilning 6-sentyabr kuni Yunusobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga xonadon egalaridan biri murojaat qilib, uyiga o'g'ri tushganligi, pul va qimmatbaho buyumlari yo'qolganligi haqida xabar beradi. Shu zahoti tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan maxsus tadbirlar o'tkazilib, jinoyatni sodir etgan kimsalar shaxsiga aniqlik kiritildi va ishi qizidan ushlandi. Tadbir davomida Artyom ismli shaxs Yunusobod tumani hududida xonadonlarga kaltanlash yo'li bilan g'ayriqonuniy ravishda kirib, har xil turdagi tilla taqinchoqlar buyumlarini o'g'irlayotgan vaqtda tezkor xizmat xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Surishtiruv jarayonida Artyom tomonidan Toshkent shahrining yana bir nechta tumanlarida ham o'g'irlik jinoyatlari sodir etganligi aniqlandi. Hozirda to'plangan hujjatlar qonuniy qaror qabul qilishlik uchun tergov boshqarmasiga taqdim etilgan. Dastlabki surishtiruv ishlari davomida ularning xuddi shu kabi yana boshqa jinoyatlarda ham qo'li borligi aniqlandi. Jumladan, bu ikki nafar shaxs kalit tanlash yo'li bilan Toshkent shahri hududida 10 dan ziyod xonadonga kirib, o'g'irlik qilgan. Bir necha holatlarda guvohlarning ko'rsatmalari, olingan daliliy ashyolar va bir nechta boshqa faktlar buni tasdiqlagan. Dastlab qaysi eshik qanday qulfda ekanligini o'rganib chiqardik. Keyin uyda hech kim yo'qligini poylardik. Kuzatuv kameralariga tushib qolmaslikka harakat qilganmiz. E'tibor bering, bu ikki fuqaro sodir etgan jinoyati uchun bundan avval ham bir necha bor jazoni o'tab chiqqan. To'g'ri yo'lga kirib, xulosa chiqarish o'rniga yana jinoyat ko'chasiga kirgan. Ular oxirgi marta kirgan xonadondan narxi 250 AQSh dollariga teng noutbuk, qiymati 100 dollarlik fotoapparat, bir juft 150 dollarga teng tilla zanjirlarni o'g'irlab, voqea joyidan yashiringanlar. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Fuqarolarga nisbatan qamoq tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Tergov harakatlari davom etmoqda. Xalqimiz o'z uyingni o'zing asra deb bilib aytgan. Shunday ekan, yuqoridagi kabi holatlarning yuz bermasligi, uyingiz va shaxsiy mulkingizni muhofaza qilish uchun Milliy gvardiyaning qo'riqlash xizmatiga ulanishingizni tavsiya etamiz. Shu bilan birga, ko'cha-kuyda, uylar atrofida notanish kimsalarning bemaqsad yurganini ko'rsangiz, darhol 112 raqamiga qo'ng'iroq qiling.